malina ko'chatlari. Xudo xolasa keyingi ko'chatdan ham ko'ramiz. Mana shu holatda remontatning malina navlaridan. Kecha malina ko'chatlari keldi. O'ta noyob serhosil remontatning navlaridan. Ismdan chiqib qoldi. Описаниesiga yozib qo'yaman. Chet eldan kirib kelgan malinalar. Xo'p, bularning ekish jarayoni bo'lyapti. Hozir mana bu yerdan yer taxlaganmiz. Bu yerga har bir tup malinaning tagiga 1 kilogramdan kokosni joylab, xo'p, buni ildizini o'sha chuqurchaga suv qo'yib ekamiz. Suvning tarkibida 3 xil preparat bo'ladi. Bu ildizdori Leonardit hamda Previcor Energy. Mana shu 3 ta formuladan men foydalanaman. Qulupnay ko'chatchilikda ham bu narsani ishlatganman. Juda ham ildizni tezda chiqarib beradi. Xudo xolasa mana shu jarayonlarni mana bu laganga tayyorlab ko'rsatib beramiz. $300 miqdor Leonardit. Laganga 200 litr suv ketadi. Ildizni tezda moslashtirish uchun bu formula qiladi. Ildiz moslashish davomida chirib qolmasligi uchun tezkor himoya. Previcor Energy. Bundan 100 gram yetadi. 200 litr suvga. Yaxshilab aralashtirib ko'chatning tagiga quyib chiqamiz. Video o'zimizda o'shanga sal kontent qilishga qiynalyapman. Shunday bir qator joylab chiqamiz. Undan keyin ustiga kokos taylab, hop, tayyorlagan aralashma suvimizdan quyib chiqamiz. Mana shunday ketma-ketlikda davom etadi. Ko'p ko'milmaydi. Ishlarni chiqarmas mana shu holatda ko'mib qo'ysa yetadi. Xonamizni chekka qismiga ekilyapti. Bilasiz, biz qulupnaychi. Qulupnaylarimiz ham holat. Bu tarafdan ko'rinmaydi, bu orqa tarafi. Oldidan o'tganda ko'rsataman. Hosillar hammasi u tarafga qaragan. Qadrli obunachilar, malina ko'chatlarimizni mana shu tartibda chuqurchalarga tashlab chiqdik. Xo'p, malinalar orasi bundan bungacha taxminan shu 60 cm atrofi chiqadi. Shu asosiy o'lchov qilib olingan. Xo'p, bularni ustidan hozir mana bunday qilib to'g'irlab kokos tashlab chiqamiz. Ana undan keyin mana o'zimiz tayyorlagan qulupnay ildizini yaxshigina chiqarib bergan preparatni malinaga ham qo'llab beramiz. Men buni malinaga ishlatmoqchi bo'lgan o'tgan yil qulupnay ko'chat sezonidan qolgan kokoslar.
holat juda zo'r turibdi. Mana ko'rib turganlaringizdek, tutilmaganlari ham bor. Mana yangi turibdi. Ko'chat deganimni shu joyda e'lon berib ketsam ham bo'ladi. O'tgan yili kech kuzda o'zimiz kelasi yil ona ko'chat hisobida ishlatamiz, matichni bo'lsin degan maqsadda bir qancha ko'chatlar bostirib qo'ygandik. Bir 20 mingtacha bor. O'shani o'zimizdan ortiqchasi bor, где-то bir 10 mingtacha. Shuni agar kim matichni ko'chat kerak bo'lsa, solxayan ko'chatdan qilib beramiz. Hozir holatni ham ko'rsatib beraman. Kuzda bostirilgan dala sharoitida turibdi ko'chatlar. Bitta yarimta tutmagan bo'lishi mumkin, lekin to'liq beramiz. Kechki kuz sezon qaysi kaseta bo'lsa shunga bostirilgan, bu yerda 50 talik ham bor. Bular 50 talikdagi ko'chatlar. Shuning sarasidan tayyorlab bera olaman. Mana bu 40 talikdagilar. Hammasini ildizlari yaxshi turibdi. Ona ko'chat hisobida ekib foydalansa bo'ladi. Chunki hamma ham bir olishda, masalan 50 sotik 1 gektarga ekmoqchi bo'lsa, 40 mingta yoki 70 mingta yoki 100 mingta ko'chat birdan ola olmasligi mumkin. O'zidan kuzgacha ko'paytirib, ko'chat qilib, ana shundan bolalardan foydalanib, ko'chat sonini ko'paytiraman desa, 8-10 mingta ko'chat olsa bemalol bo'ladi. Kerak bo'lsa aloqaga chiqasizlar, nomer qoldiraman, narxlarni kelishamiz, javnaqa qimmat bo'lmaydi. Olib kelgin. Tur. Xo'p. Birinchi tashlagan kakosimiz ko'chatni tik holatda turish uchun ustidan yana dabovka hisobiga kakos tashlab chiqyapmiz. Kakosning afzalliklari o'simlikda juda ham ko'p. Birinchidan yumshoq substrat. Bu degani ildizlar atrofga keng va erkin siqilmagan holatda tarqalishini ta'minlaydi. Keyin biz bilamiz, malinani deyarli ko'p nishlari mana bu pastki qismdan yuqoriga ko'tarilib chiqib keladi. Shu holatda chiqayotganda agar tuproq zarralari bo'lsa, buni chiqishiga noqulaylik tug'diradi. Mana misol tariqasida chiqishiga noqulaylik tug'diradi. Bunda esa hech qanday qiyinchiliksiz chiqib oladi. Yana bitta foydali jihati kakosni bu kuchli drenaj. O'zida suvni ko'p ushlab qolmaydi. Hozir suv quyayotgan jarayonda ham buni guvohi bo'lasizlar. O'zida ko'p suv ushlamaydi. Birdaniga kerakli mineralni ildizning suruvchi qismlariga shimish uchun qulay holatda yetkazib bera oladi. Yuqorida qolib ketmaydi. Mana shunaqa xususiyatlari bor. Jarayon mana shunday davom etyapti. Yaxshilab aralashtirib olamiz suvni. Kakos suvini juda ham yaxshi o'tkazadi. Keyinchalik mana shunday sug'orishga ham kakos ustidan quyilayotgan suv. Kakos mana shu yerda kuchi seziladi. Suvni mana shunday juda ham osonlik bilan tortib ketadi. Ozroq ochilib qoldi. Bu keyinchalik ham ozuqali suv berishda tezroq yetkazib berish uchun qulay. Ozroq kakos kam bo'ldi, ustidan yana dabovka qilamiz. Mana malina ko'chatlarni ham o'sha tartib bo'yicha ekib oldik. Xudo xolasa endi natijalarini ko'rib boraveramiz. O'zi aslida sal ertaroq ekish kerak edi. Bu video Navro'z kuni hammalaringizni bayram bilan tabriklab qo'yaman. 21 mart sanasida syomka bo'lyapti.
ekilgan vaqti ham mana shu. Aslida o'zi fevral oyidan boshlab ekiladi. Ya'ni o'simliklarda shira harakati boshlanmasdan burun bu malina ko'chati ham ekiladi. Chunki bu ham demak, mumkin buta o'simlik hisoblanar ekan. Daraxtdan sal kichikroq, lekin o't o'simliklardan yuqoriroq o'rinda turadi. Mana shunday malinachilikni ham xudo xolasa birgalikda yoritib boraveramiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yingizlar. Shunday chiroyli videolar qilib, natijalarini birgalikda ko'rib boraveramiz. Hali malinachilar bilan ham bir qancha videolar olish rejada bor. Ulardan ham maslahatlarni birgalikda olib ketaveramiz. Keyin boyagi tarkib sal chala qolib ketdi. Qaytadan videoni ko'rib chiqdim. Xo'p. U yerda 3 ta narsa qo'shdik. Malinani ildizini rag'batlantirish uchun. Xo'p. Birinchi navbatda Privicor Energy qo'shdik. Sabab ildiz chiqqunicha qiynalmasligi uchun, demak, zamburug'lardan zashita qiladi. Uni miqdori o'sha 200 litr suvga men qo'shib yubordim 100 gram. Leonarditdan foydalandik. Buning miqdori o'sha 200 litr suvga 300 gram qildik ko'z o'ngilaringizda. Hamda uchinchi dori bu Hercules Agro dorisi edi. Bu dori o'sha ildizlarni chiqarishga juda ham qulay. Buni miqdori o'sha 200 litr suvga 20 gram hisobida sovordik. Mana shunaqa tarkib bo'yicha, demak, ildizlantirish dori tayyorlandi. Sizlar ham bemalol foydalanishlaringiz mumkin. Asosiy videomiz demak bugungi mana shu edi. Kuzatishda davom eting. Inshaalloh birgalikda chiroyli videolar qilib, bu biznesni ham yoritib borishga harakat qilamiz, o'z hissamizni qo'shib boramiz. Sog' salomat bo'lingizlar.